Assalamu alaikum hürmetli qarindoshlar. Ben qarindishimlar Nabijalla. Hazır tünügün biz bugün asli planımız boyunca Şems Qamar artış hedimizni ekranımızga teklif qilmoqchi edik. Azroq texniklik sabablar tufaylidan atiki programmaga almashtirdik. Anandan keyin hozir men İstanbuldagi namoyish Xitoy konsulxonasining oldida izchil turda namoyish qilayotgan qarindoshlarimizga naq maydonni ziyorat qilish uchun hozir ulashga tirishyapman. İnşallah biz tunigan naq maydonga ulaşamagan to'q ba'zi bir sabablar tufaylidan. Bugun ham inshaalloh shu urush fursatiga ega bo'lgandek qilib turamiz. Shu qarindoshlarimning bu programmamizga diqqat berishini umid qilaman. Hozir men naq maydondagi qarindishimdan bir taklif qildim. Assalomu alaykum Alimjon. Va alaykum assalom. Nabijon, qanaqa ahvolingiz yaxshimi? Sizlar ma'lumotlaringizni bugungi namoyishning ahvolidan bir azroq qisqacha bir so'zlab bergan bo'lsangiz. Bo'ldi. Assalomu alaykum. Bizni shu hozir naq maydonni ko'rayotgan qarindoshlarimning shu vaqt xayrli bo'lsin. Men o'zim hozir İstanbul Sarıyer konsulxonasining oldida bizim bu ailem nerede degan bu namoyishimizni boshlagandan 82-kuni bugun. Bu faaliyetimizin başlagandan beri qarindoshlarımızdan Allah razı olsun. Bütün dünyanın her qaysi joylaridan şu vatanimizdeki aziz xalqimizning zalim tajovuz boshqonchi Xitoyning jazolarga işkence, zulm chekayotgan qarindoshlarimiz ovozini chiqarish uchun va bizga destek berib, bütün dünyada bizga ovoz qo'shgan qarindoshimizdan Allah razı olsun. Ben hozir bütün dünyada şu ailem nerede degan faaliyet yaxshi davom qilyapti deb o'ylayman inshaalloh. İnşallah. Alimjon, hamda bu faaliyet sizlar izchil turda boshdan oxiri siz bunun ichida bor qarindoshlarimizni ichida izchil turda o'tgan yili shu putingizni sunib ketsimi, og'asiga taynib yurib, ash ko'chalarda shu davarimizni ya'ni urtqalarim nerede, ailem nerede degan şekilde hareket ilib bordingiz. Shu to'g'riliq o'zingizning bir shu ishlarni eslab o'tish bilan birga bu ailem nerede deganning bir to'g'ri yo'nalishda, to'g'ri shaklda, to'g'ri bir siyosiy nuqtaga ketib qolganligi to'g'riliq o'zingizning bir hissiyotini fikrini olgan bo'lsak. Bo'ldi. Men o'zim İstanbul Turkiyaga 2013 kelgan. 2013'ten 2017'gacha Allah'tan normal ticaretle şog'ullanib şu 3 farzandimni yaxshi o'qitish uchun bir ishlar bilan yurdik bu yerda. Arqadan qarasak bu Xitoy Sharq Turkistonda şu Uyg'urlarni va Sharq Turkistondagi xalqimizni butunlay yo'qotish nimasiga Xitoylar planiga o'tib bo'lganlikdan bildik 2017'da buni haqiqiy Uyg'urlarni bütün yo'qotish shu azraqqa to'plam kamp jazo lagerini bütün Sharq Turkistonning har shaharlariga jazo lagerlarini silib Uyg'urlarni yo'qotishga o'tganligi bütün dunyoga oshkor bo'ldi. Shuningdek lekin biz shu qarasak meniki masalan menga tijorat qilg'il kelgan, men bilan ko'rishgil kelgan va yoki meniki sheriklarimni vatanda Urumchida hem şu bilan ko'rishganligim uchun Turkiyaga pul avatganligi uchun shunday yolg'on bir oqmaydigan bir gunoh bilan bu qarindoshlarimizni tutib o'qitimiz deb aytgan bo'ldi. Undan keyin şu qarasak şu bu Xitoyning asosiy maqsadi Uyg'urlarni tutun yo'qotish ekan. Shundan keyin sizlar muallifda shu vaqtda ko'rishgan bo'ldik. Masalan, men 2017'da şu ailemning resimlarini ko'tarib har qanday namoyishlarga shundoq muxbirlarga davom qilib ishlarni qilib yurgan. Keyin yaqin kunlarda shu bultur ma qarindoshlarimizdan uchrashib bu qarindoshlarimizni eng boshda bu qarindoshlarimizddan shu buni bir yangicha usulda bir davom qilsak bo'ldika deganni plan qilib oldi bilan shu butun dunyodagi xabarchilar, butun dunyoningki muxbirlar kelganda shu xabarni ba'zi qarindoshlarimizni aloqa qilib ashdan bilan boshlab undan keyin isbotli ko'rib shuni bilan boshlagan bo'ldik. Undan keyin shu Turkiyadagi ma'lum televizor kanallarini bir izlab
Miş haberlarni shundoq Sharq Turkistonda insonlarni shundoq gunohsiz hech qanday bir gunohi bo'lmagan insonlarni Xitoyning jazo lagerlariga solib yo'qotish maqsadida jinoyat ishlayotganligini shu xabarlarga beramiz deb biz shu 10 qarindoshlar shu TRT kanalınınki ama Taksim'ninki sel işçi bir yerde geldiğini bilip biz Taksim'e geldik. Taksim'de şeyde görüşüp Taksim meydanında ayadın ayak ki mağamız deyip Allah karsak ayad bir resim düşürdüğün bir simbol karakterlik bir heykel varken Taksim meydanında. Şu yerde bir resim düşüp söylemeyedi hatırı olsun deyip ailemizin kolda resim var. Ailemizdeki yok ketki ailemizin resmi. Şunun öyle o yerde bir resim düşken bulduk. Resim düşüp bu yerde daha ayrılıp boğuçilikler telefonunu bir resimde kadar çıktı qarab boğuçu tarafını o yerine sakçıken o yerde simitçimiz sakçıken su satqanımız sakçıken odul çay satqanımız sakçıken birden etrafımızda 10-15 sakçı uğurlaştı puhraça. Şununla bir yerde meşgul olsa dedi resim tuttu. Toxtanlar sizlerden soraylan gap barda birden toxtutup üstüdekilerge telefon qildi. Telefon qilib şu yerde arlıqda bizni başqa bir sakçılar keldi. Ular ötküsbedi. Ular ölçülengiz kimligimizni elip çelki tartıp bir tanıtıyı tartıp sizler bir yerde resim çizsanlar bo'lmaydi. Ma resim tutup durmaydi resim çizsanlar bo'lmaydi degan gapni qildi. Biz bir yerde resimde ütkütüp etdi. Biz maxsus resim çizib kelmadik. Biz bir yerde ütkütüp etdi. Bir mishnoq resim tushish bir nimasi bor ekan. O'sha qarasak ham xavf tushib biz tushgan tushsak ya bo'lmaydi. Sizlar bu yerda namoyish xarakterlik bir tushni olib qolsizlar. Sizler hazır karakolga gidip sizin savcının kararını bir saklayımız o bu dedi. Şeylerden dedim bizim başta cem tutup keyin qarsak yeni bir sakçı başka bir sakçı geldi. Yeni bir xil tutuk sakçılar geldi. İş qilib arlıqda 1 saat 1,5 saat arlıqda 3-4 xil sakçıga amlaştı bizni bir-birisini örküsüp ketdi yani. Sakçılar gelip mani örküsüp, ma sakçılar gelip mani örküsüp ketken ekan. Şimdi en ahırdaki sakçılar bizim kimligimizni elip yolladı. Bütün yollaydığı yollab bularni haber saklab berken bo'lganda bu yerdan ayrıldıslar. Ama üstünlüğü kiyib olgan biz üstümüzde ata-onamizning urug' tuqqanlarimizdan resim tushirilgan bir nem kiygan to'q, ko'ylak kiygan to'qda. Shundoq. Buni ko'rib mani solishlarmaydi, silvetib, menga sizlar deganda biz silvesak biz qanday bu ketalaymiz, bu ko'kkunimiz bunu silvesak qanday bo'ldi dedik. Anda bo'lsa buni teatr kiyganlar dedi. Ondan keyin biz biraz qarshilik ko'rsatsak, sizlarning anda qarqolga gitimiz, ishlam yapamiz deb biraz tehdit şekilde gap qilgan bo'ldi. Ondan keyin Mirzahmet qarindishimiz hamda yana Madina ikkisi Türk vatandaşı bo'lg'ashqa biz ham nima bo'lmasa Xitoy vatandaşı bu yerda qancha bir demokratik o'zgar bir davlat bo'lsa-mu, yana bir ansirishimiz bo'ladi ekan. Ama Türk vatandaşı qarindishimiz shuni o'tirib sakrab tushib, mening advokatim bor, o bu degandikilar tasdiq saqchining tavsiyasi o'zgardi. Anda sizlar chiroyli kiyimlarni teatr kiyib, men ayirlanlar dedi. Nima qildik? Ketdik. Ketib kiyimimizni teatr kiyib, camiga kirib namoz o'qidik. Namoz o'qib chiqib andan keyin biz bu qilgan bizga haqorat bo'ldi bizga. Biz shundoq bir buni qabul qilolmadik. Bu ko'p kunimizni ko'chada kiyimimizni teatr kiygizib yo'qsab qo'ygan shu yerdan chiqib bir video ishladik biz uni. Biz mashina bo'ldik, uchirdik degan ki shuni bilan bu biz o'ylamagan yerdan bir kun tartib kelib ketdi. Sosyal medyada shu tor dunyosida. Shuni bilan ishimiz shu yerdan boshlandi. Ondan keyin arliqda yana biz har xil planlarni qildik o'zaro shu birga kelgan qarindoshlarimiz. Onun keyin Anqaraga berib Anqarada muxbirlarga basın açıklaması bir faaliyet qilamiz deb Anqaraga ketayotganda yo'lda to'silib qoldik. U yerdan Anqaraga kirgizilmadik. U yerdan qaytib keldik. Anondan keyin boshqa bir planlarni qilib yozincha biz shu Sharq Turkistondagi jazo lagerida yashayotgan 5 millionda 8 million yaqin qarindoshlarimizning nemisini, uşaq balalarni olib ketayotgan va ayollarninki tug'utni cheklayotgan Aşındaq nemis şekilde biz qo'limizda yezib taxtaya ko'tarib chiqdik ko'chaga 8'imiz. Haqiqatan ondan keyin bu ishlar biraz bir to'sqinlik uchrag'ili boshladik. Jamining oldida, yo'lda odam jo'shayaldi qildik, necha to'sqinlik uchirdik. Ya'ni onunga asta yuraklarım pishib qoldi qarasak, hamda vatandagi saqchilar bizni tutqaya tutib urib qilgan ishlar bor. Bu yerda uchragan. Bu yerda hamda nima bo'lmasa demokrat davlat bo'lgan ekan azroq bir bizga
Bir yerlerden biz üzümüz ensirmedik, toxtab da bu işni texmi davam qilsak oldik ya. Qarasak bu kun tartib kelyapti. Şunu bilan ekan. Şunu davamlaştırdık. Aqırdan ondan keyin endi bolalar bilan o'tirib, yangicha yeni texmi kun tartib jalliq shaklda qilgan bir ish qilaylik deb Muşu Xitay konsulluğu 12. ayının 18'i başlagandık. Ailem nerede degan bir faaliyetni 10 qarindoshimiz başlap, mana hozir 82 kun bo'ldi. Allohning izni bilan shunda hozir yaxshi izchil shaklda ketib bordi. Qarindoshlarimizni davomli qo'llab bizni mana hozir mana endi qaytdik soat 8 dan 11gacha ruxsat beribdi. Arliqda biz Anqaraga ketib qoldik ras. Anqaradagi Xitoy konsulluğunun oldiga bu yerda adam bo'lmagan ekan, biz asli bizim konsulun oldiga kelib ishni boshlab bo'lgan ekan. Turkiyada anlasak 3 konsul bor ekan. Birisi İzmirda, birisi Anqarada, birisi İstanbulda. İzmirdagi taqilib ketdi deb anladik. Shundan Anqaraga bordik. Anqaradan biz sizlar ko'rgan to'rt dunyasi kendi jiq taqildi bu xabarni. Ashunday nurg'un to'sqinliklar uchrab qaytib keldik. Qaytib kelib nega kelsak, mayerga bu İstanbuldagi davom qilib shu atgandan soat 8 dan 11gacha qilganga saqchilar ashunday tushirib qo'yibdi buni. Asli burun biz qilgan vaqtida ertagan chiqib kechki turgan bu yerda. Keyin endi adam jiqlab ketdimi yo nima sababdan bo'ldi, shunday 3 soat tushirib qo'yibdi. Yana qarindoshlarimizdan Alloh rozi bo'lsin, izchil mishada qishini yoqi, yomg'ir, chamg'ir, sovuq, qor demasdan hammasi kichik bolalarni tortib, qari yoshlardan hammasi chiqib shunday. Vatanimiz Sharq Turkistondagi aziz qarindoshlarimizning ovozimiz zolim tajovuzchi Xitoyning dunyoga rezil qilamiz deb qo'limizdan kelishicha mushu hozircha qo'limizdan kelgan sabab mushuga mushni bo'z qilmoqda ba'zi izchil shaklda shunday ketib bordi. Nayti yaxshi faoliyat qilyapsizlar qarindoshim. Alloh razı olsun. Siz boshliq bütün shu sepib ketilayotgan, fidokorlik ko'rsatayotgan barliq qarindoshlarimiz Alloh razı olsun. Endi mening shu sizlarni izchil kuzatish jarayonida manda 3 nuqtaga markazlashdim. Birinchisi sizlarning bugünkidek mushunda izchillik bilan qilayotganliginglar birinchi bu xalqaro kun tartibida bo'layotgan bu birinchi ish. To'g'ri. Ikkinchi ish sizlar sotsial mediadan unumli foydlandinglar. Gerçi Facebook'dan emas, Twitter olsun ve başka medyalardan YouTube olsun her kamıştan ünlülük paylananlar. Yani birisi ham siz Uygurca til bilan çekilib qolmadinglar. Meyli Türkçe, İngilizce, Xitoycha her xil dunyoviy cho'ng tillardan muvofiq foydalandinglar. Eng oxirgisi sizlar yerli xalqning ommaviy tashkilotning qo'llashiga erishdinglar. Ularning üzanlık jalb qildinglar, yerli xalqni olsun, meyli tashkilotni olsun, meyli jamoat arboblarini olsun, üzanlıqning sepiga ketib sizlar üzanlıqni bunda kuchlantirdinglar. Mana mushu orqali bu 3 nuqta bilan sizlarning mushu hozirgidek 80 necha kun jarayonida kun tartib bo'lishi. Xitoyning eng qo'rqilgan narsasi bir qarindishim. Bizni qo'rqib ketmaydi Xitoy, bizni biladi. Ammo bizga shu davlatimizdagi qarindoshlarimizdan yoki hukumatdan yoki xalqning ega chiqib ketishdan qo'rqaydi. Xitoyning qo'rqaydigan yeri bu. Shuni biz Xitoyning zot qo'rqaydigan yerga qo'l sola olsak, bu sotsial media orqali shu xalqni qo'zg'atamiz, ommaviy tashkilotlarni qo'zg'atamiz. Sizlarning shu her şekilde bir yo'ldan emas, har xil shaklda yo'llarni tutib menayotganinglar bu natijalik bo'ldi deb qarayman. Shunami emasmi? To'g'ri. Biz shunday o'yladik. Endi bu izchil shaklda hozirgi dunyoda Xitoy qilayotgan bizning Sharq Turkistondagi qarindoshlarimiz qilayotgan bu jinoyatlarni dunyoga ba'zi sotsial media bilan oshkorlangandan keyin bu Xitoylik yolg'ondan biz o'qitish tarbiyalash markazi obo deb yolg'on gap qilganlarga boshlagandan keyin qarasak bunga rasmiy shaklda biz isbot kerak ekan degandan kallamiz biz shuni o'yladik. Mush qarindoshlarimizdan shu bizni shunday zolim Xitoyniki qilayotganligini dunyoga oshkorlayotgan qarindoshlarimizga biz tirik isbot shohidlar bo'lganlikdan shuni biz cho'qim ishlarning qo'lini tegib kuchli qilsak Xitoy anandagi kuchli alda zarba bera oladiganmiz deganni o'ylab biz hozir shu haqiqat bo'lgan ekan bu endi oilam nerede degan gap bu normal bir insonmi bu oilam nerede degan masalan Turkiyadami Diyarbakırda bir yilni işte 2 yil bo'lib qoldi deyman. Oilam nerede bolalarni taqqa ketgan onalar turyapti masalan. Ashlarini shundoq yondirib akaganlar bo'ldi. Shundoq izchil shaklda ularning qo'lida boshqa narsa yo'q, faqat resim bor. Haqiqat bor bir. Shundoq. Endi qo'lda qurolliq odamlar aketgan odamni haqiqatdan izchil davomli qilganligi uchun oilasiga, bolalarga erishdi.
Allah'ın yardımı bilen o nemisiga erişti. Şunu biz mi şunu oyladık. İzchillik işten çoğun bir netice çıkarken inşallah sefer bizde zeper Allah'tan sebebimiz kısa. Allah bir yerden yaxşı netice verirken deganni biz o'ylab, şoň arkanda to'sqinliklar o'rtatsakmı? Yana bir to'sqinliklar o'chirdik. Metod bek muhimken qilinishi. Metod deganimiz usul. Har xil shaklda xalqni qanday mahliya qilasiz degandek biz haqiqat tarafda, haq tarafni qanday xalqni qoyil qilamiz, qanday xalqning himoyasiga erishimiz, anadagi qanday shaklda buni shu o'lchamli shaklda xalqaroning kun tartibida qanday turg'izimiz degan shaklda bundan nayt yaxshi izlanyotsizlar sizlarning guruhninki. İnşallah bu şekilde mansa bu hazırkıdek bütün dünyaya hem devletlerde imkaniyeti var kardeşlerimiz çıkıyordu. Bunun için texmi bu kuşun texmi kengeydi dep oylayman kardeşim. Vallahi kanmadı. Eğer başka kardeşlerimiz nima qila olsa biraz vaqt cheklanib sufrab qoldik qaqchan. Nimboz vaqtimiz bo'lsa boshqamiz hozir men faoliyat tugadi, lekin qarindoshlar bor hozir bo'sh yerimdanmisi. Agar yana nim qilib qolsangiz men hozir bersam bo'ldi. Buldu ama kaç kardeşlerimiz halisa bir kardeşimizni bir 5-10 minut gap qila olsak pek yaxshi. Meydanda olsa bunga va naq maydonga qaysanglar azroq Nabijonning. Mana naq maydon hozir. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Voy Mirzahmat inim qanday ahvolingiz? Yaxshi aka, o'zingiz yaxshi turdingizmi? Yaxshi. Allah razı olsun. Allah razı olsun hemmandan nayt izchil şekilde tününkü faaliyetini nayt yaxshi tartibli o'rlashtiribsizlar. Ko'rib xush bo'ldik. Bugun bu faaliyetning oxiriga ulashib qoldim men. Shunda bo'lsa-mu, naq maydondan bo'lsa-mu azroq bir har biringning bunda bir fikrini olay deb, shuni bir naq maydon qilishimdi. Rahmat, Allah razı olsun. Qani savolingiz bo'lsa, so'rasangiz shuni qarta javob beray. Endi mana izchil turda yaxshi shaklda ilib beryapsizlar. Oilam nada degan tema bilan bu namoyishning bu guvohlikning kun tartib bo'lishi nayt ahamiyatga ega. Buni ahamiyati to'g'risida sizning fikringizni olsam. Oldi bilan endi o'sha ekranga taklif qilganingizga rahmat. Alloh razı olsun. Buning ahamiyatiga kelsak, bir narsaning butun dunyoda insonlar rast gapga ishindi, yolg'on gapga bir qitim ishindi, ikki qitim ishindi, undan keyin ishlanmaydi, shu. Shunday. Undan keyin kuchga qaraydi insonlar. Birisiga haqqa qaraydi, ikkinchisi kuchga qaraydi. Xo'sh. Vijdonli insonlar oxirgi vaqtida yana haqning tarafida turadi. Kuch desak, masalan, Xitoy bilan bizning kuchimizni selishtirsak, iqtisodiy kuchimiz yo'q. Shunday. Siyosiy kuchimiz yo'q. Shunday. Yoki boshqa kuchlarimiz hech qaysi yo'q endi. Shunday. Şu an Xitoy dal mushu kuchlarga tayanib boshqa davlatlarni va yoki insonlarni pul bilan setib olish qitirishyapti. Shunday. Ammo bizda Xitoyda bo'lmagan eng chong kuch bor. Xo'sh. O bo'lsa-mu bizning haqli bo'lganligimiz. Shunday. Ya'ni insonlar qabul qilolmag'idek darajada Xitoyda insonlarga qilayotgan zulm. Yani Doğu Şarkı Türkistan'da bu Şarkı Türkistanlıklığı, Kazaklığı, Uygurluğa, Kırgızlığa, Müslüman Türk milletlerine kılınıvatkan bu zulüm her qanday bir dinsiz olsun, dindar olsun, dini qaysi oluşudan qat'iy nazar bunu chidab turolmaydi endi. Shunday. Chunki men bizga bugun turish gap qildim, bir tal misol qo'yadim. Chunki bizning davomli kunda tug'an vaqtimizda yenimizga kelib bir tal ish dinimizda turadi. Şu işni agar men taş bilan elib, bakadın yatgan ishni beshiga bir taş urgan bo'lsam, va yoki berib yatgan puti bilan dasib etgan bo'lsam, butun hamma odam, butun dunyoga shu video tarqalsa, butun dunyo menga la'nat o'qiydi. Shunday. Bir hayvonni aziyat berib qo'yganligim uchun. Ben misol qilib ko'rsatdim bugun. Shuning uchun shu degan vaqtda bir insonga qilinayotgan bu zulmga vijdoni olgan hech qanday inson dini, milleti nim bo'lishidan qat'iy nazar, hatto Xitoyli çoğu degan vaqtida buningga ko'zi bilan ko'rsa edi, ko'rganligi uchun bilanmayapti doshlar. Ko'rgan bo'lsa yanilam, shuning ichidami yana birileri chiqib boshlanga to'xta deydi. Ve yakomiz to'xta deymizmi, ichida norozilikni ichida o'simi qiladi. Yani demek ki zulmga bizga qilinayotgan zulm haq zulm. Buni haq bilish kerak. Ben şu ailemden anamninki
Mesela Cevlan'ın anısınınki, menin kerendişimninki, menin dostlarımninki şu bikadım bakağa. Şu tutulup gitpağanlıqını, şularının ballarının narsida, atanısı batırıp narsida çoğu atqanlıqını desek ve kampdaki zulümlarının qaysı derecede anıltı atqanlıqı deyip resmi raporlu var. Bizden yalğanğa ihtiyacımız yok. Yalğanğa fakat ve Xitayning ihtiyacı var. Şundaq. Şuna muşu haqiqatimizni biz to'g'ri şekilde bularga bütün insaniyatga degan vaqtimizda bütün insaniyatning bizning tarafimizda turayotganligini ko'ryapmiz. Millet, devletler özünün menfaati deyishimiz mümkün ama devlet bo'lmaganmi normal insonlar bizning tarafimizda turyapti. Bu xil haqiqat Xitoyning pulidanmi ish tushganligi uchun Xitoy qo'pib bizni yolg'on deyishdan iborat yolg'onni davomlashtiryapti. Ama yolg'on bo'lsa biz Elchixonaning oldida deyapmiz, unda yolg'on bo'lsa mening qarindishim qani? Mening anam qani? Mening balam qani deyapti. Bunu ikkisini bir inson ikki videoni selishtirdi hamda. Xitoyninki bayonot qilib beryapti yolg'on deb. Ama meyadi mala resmini ko'rsatib turib, kimliklarini ko'rsatib turib, mening anam qani deyapti. Qaysining tushundi bu yerda? Albatta vijdoniga odam to'xtab malni to'g'ri deydi. Şu bu bizning bu kuchimizni biz bilishimiz kerak ve bu biz kuchimizni ishlatgan vaqtida Xitoy bizning oldimizda tiz cho'kish, bütün dünyanın oldida tiz cho'kadiganligini biz xalqlarga yoritib berishimiz kerak. Bu faqat Sharqi Turkistonlarga qilingan zulm emas, bütün dunyoga agar dunyo buningga zolimning bu shu zulmiga quliqini tiqib elib, ko'zini jumbaldiga shu bo'lsa, Pokistondagi qizlarning qanday Xitoylarga berganligini ko'ryapti. Qirg'izistonda pulni berib qo'yib, "Ma to'proq mening davatqanligini haq bilyapti." Pulni berib qo'yib, ayatsiz qo'pib, "Ma to'proq mening" deb Tojikistondan to'proq talab qilayotganligini bilyapti. Mushu rezil mohiyatini biz haqiqiy isbotli bilan insonlikni anglatsak, insonlar cho'qim bu haqiqatning ustidir. Bütün dunyo tarixdan burun zolimning umri uzun bo'lgan emas. Albatta. Ama biz zolimning umrining o'zligini yo'qolib ketmaydi bir zolimning umri bor. Albatta. Zolimning umrini qisqartiradigan haqiqat. Buningga biz o'rnimizdan dast turib buni qilsak, inshaalloh Alloh bizga zafarni nasib qiladi. Allah razı olsun inem. Ahirde muşu sizlerden de ilham ile bütün dünyanın her qaysi yerlerde imkaniyeti gerçek namayiş kılıvatkan Xitay konsolosluğunun aldıda hareket kılıvatkan qarindaşlarımız var. Sanici konmusu mu üzgü layık şekilde hareket kılıvatı da. Hem de uşulağı deydiğen bir bir teklifiniz ya məsləhətiniz olsa anlatılır. O qarindaşlarımızga deydiğim şu, məyuslanmanglar. Biz mu yalğız bir neçə kişi idik ve çıqaydık ve bununla sizlerden Allah razı olsun aşıq qarindaşlarımızdan bu avazımız avaz qoşup bütün dünyada bu az olsun bazı yerde bir tal var, bazı yerde 10 tal var. İnsan buluşu ile özünün karakterinden, insanlıkından mesuliyet. Evet. Başkası kopap yamanlıksı biz yamanlık kılamayız çünkü bizim tabiatimiz onun koymaydı. O etrafımızdaki insan iki futuna sekrep jügen adamlarla insan değil olmaydı. Şunun için şu diğer vaxtda aşık qarindaşlarımız herkes çünkü bu hayatı ögülen bunun neticesi çıkmaydı ama neticesi çıkıvatıdı. Şunu meyuslanmışsın. Özümüz biz olaylı. Eşek çıkan qarindaşlar özü de bilsin. Bu elqib çıkmagan qarindaşlarımız bilen o qarindaşlarımız mı? Hem adamınki elqib bir nasiga gayret kelişi o qarindaşlarımızın mı hakaret qilmayın bu yerda. Hatta şunu çok qamısın. O qarindaşlarımızın mı şu gayret keladiganга belki bugün kelmegemiz mesela biz mi çıktık bir yıl ötkendan keyin başka qarindaşlar çıktı. O qarindaşlar belki 10 kundan keyin bir çıkışı mümkün, bir aydan keyin bir çıkışı mümkün. Şuna biz özümüzdeki şu hisleti olan başka qarindaşlarımızdaki işçideki korku veya konusu endişeden sebebiden besilip kelyapkan şu vicdanını biz uyg'ota alsak şu bizning tomorumuzda yiqayotgan bütün o'xshash qon chunki. Bugun chiqimiz aytish chiqdi o qarindoshlar. Buni chunki vijdoniga yegizolmaydi buni. Şu an məyuslanmasdan tirishib maqsaq o sablarning jiqiydiganligiga ishonchim komil deb o'ylayman. Rahmat inem. Allah razı olsun. Vaqt münasibetinden sizler çarçap ketdinglar. Şunda olsun yani vaxtınızı aldım. Razı olan inşallah. Aşk qarindaşlarımızın en güzel salamlar olsun. Ve tek çıkıp olamayan qarindaşlarımızın en güzel salamlarımız olsun.
İnşallah ulamı çıkıdı. Rahmat inşallah. Rahmat edin. Allah'a emanet. Alımcan. Allah razı olsun. Allah olsun Nebican. Allah emanet. Bir şeyler Allah'a bütün emanet. kardeşlerimga. Allah hemen Salam ondan razı yollayman. olsun. İstanbul, Aşağıdaki hemen Suriye, kıyırdaşlar bizden salam. Ve aleyküm selam. Vallahi hamısının salam varmış. Nehmeden görüp atkan bütün dünyanın Aleyküm kerinde assalam. Aleyküm assalam. Allah emanet. Allah'a emanet. Hürmet görünürler. Hazır bana İstanbul'daki her gün izchil türde haftanın birden 5'e çıkıp atkan kıyırdaşlarımızdan Neh meydandan alımca arkalık anlagan bulduk. Kıyırdaşlar her vallahi köygендek yukarı 26 minut bulup gitipti. Bir kur şeklinde izchil türde muşu ailemlerde dep meňip atkan muşu Mirzahmet, Alımcan, Cevlan ve asanalarımızdan her birisinin ismini atap olanmadım. Şu kıyırdaşlarımızınki bir yerden ulağımı, Çin yürükümüzden rahmetimizni, salımımızdan bildirimiz bütün dünyadaki kıyırdaşlar şu kıyırdaşlarımızdan roýdan ügünüp izchil türde her kaysi üz turuşluk devletlerdeki Xitay konsultansı ve mühim yerlerde şehir merkezlerinde namayış kılıvatıdı. Allah şu namayış kılıvatkan izchil türde vaxtını, zehnini, küçünü, iqtisadını sarf kılıvatkan barlık kıyırdaşlarımızdan Allah razı olsun deyme. Hemen Allah Cenab-ı Allah'a tepşirip Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.